Mavzuda devam etmemiz. Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Termiz shahrida yangi O'zbekiston, yangi ichki ishlar organlari shiori ostida uch avlod uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Galdagi lavhamiz shu haqda. So'nggi yillarda prezidentimizning tashabbuslari bilan yosh avlodni tarbiyalashda ustoz shogird ananasiga amal qilish, faxriylarni ulug'lash, ularning yillar davomida orttirgan tajribalardan unumli foydalanish maqsadida uch avlod uchrashuvlarini tashkil etish anana tusini oldi. Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan navbatdagi uch avlod uchrashuvi yangi O'zbekiston, yangi ichki ishlar organlari shiori ostida bo'lib o'tdi. Unda Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari, ichki ishlar vazirligi, Surxondaryo akademik litsey o'quvchilari, tizim faxriylari ishtirok etishdi. Samimiy muloqotlarda har bir kuni matonat va sabotdan iborat bo'lgan tarix yodga olindi. Shu asnoda yoshlarga nasihatlar, o'gitlar berildi. Tadbirda xizmat vazifasiga vijdonan yondashib, atrofdagilarga o'rnak bo'layotgan bir guruh yosh xodimlar rag'batlantirildi. Shuningdek, faxriylarga ham ehtirom ko'rsatildi. Samimiy muloqot davomida ichki ishlar organlari safidan nafaqaga chiqqan ustozlarimiz o'zlarining xizmat vaqtidagi qiyinchilik va mashaqqatlarni sabot va iroda bilan yenggan xotiralarini biz bilan bo'lishdilar. Ustozlarimiz tomonidan ish vaqtida har bitta murojaatga o'z vaqtida yetib borishimiz, fuqarolar bilan xushmuomalada bo'lishligimiz kerakligi uqtirildi. Uch avlod uchrashuvi tadbirlari doirasida kitob yarmarkasi ham tashkil etildi. Bundan tashqari, muqaddas qadamjolar bo'ylab sayohatlar uyushtirildi. Xizmat vazifasini bajarish vaqtida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari holidan xabar olindi. Ularga moddiy hamda ma'naviy yordam ko'rsatildi. Viloyat musiqali drama teatrida bo'lgan ichki ishlar organlari xodimlari e'tiboriga Chingiz Aytmatovning Momoyer nomli spektakli namoyish etildi.